Assalomu alaykum, Salom To'rtko'l kanali obunachilari. Bugun haftaning bozor kuni, 20-aprel, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi mashinlar baholarini sizlar qo'ldan kelgancha bilib berishga harakat qilamiz, do'stlar. Videolarimizga layklarni bosib, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Har doimgidek layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, do'stlar. Videolarimizni kengroq tarqalishi uchun yordam bergan bo'lsa, layklarni bir-bir layklarni bosib bersangizlar и kommentariyada fikrlarni yozib qoldirsangizlar, sizlar so'ragan mashinalarni, izlagan mashinalarni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz, do'stlar. Captiva? Arzondan boshla. Captiva 1mi? Captiva 1. Captiva 1. Sparkni pulimi? Ova. Mashalloh. Avtomat коробка. Nechanchi yil bu? 2011. 2011. Lyuklari bor. Ova. Кожа салон. Avtomat коробка. Propan поколения. Ova. Краска lari? Bir birinde bor пятно. Ozroq пятно si bor. Ichini o'tmay hech qaysi. Yo'q. Detallari родной, do'stlar. Propan tayyor. So'm 75 ming yuribdi. 175 ming yurgan. 75 dan kelishib beramiz. 75 millionni o'zimi? Ova. 75 million. Ejeshmang. Ova demak. 75 milliondan ham kelishib beriladi. Mashinalaring bo'ladigan bo'lsa, 70 million ham beramiz. 70 million yani, do'stlar, 70 million Captiva nerede ko'rgansizlar? Spark. Xudo xohlasa. Spark beradi u lekin haqiqat. Barter bo'lsam bo'ladi. Matizini berib, Sparkini berib, barter ataman degan. Barter ham bo'ladi. Damas bo'ladigan bo'lsam, barter ishi beramiz. Bergidan ham aytib, keyin nomerini aytamiz, telefon nomerini. Bu 2018 yil. 2018 yil. Родной краска. Краска родной. Metan? 5 yurgan g'irt. Benzinda yuribdi. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib holatda. Klapan slabı açıldı mı? Yo'q. Necha yurdi? 195 bo'ldi. 195 oldu. Ha, benzinda yurishi vaqacha. Tamam, tamam. 83 milliondan kelishib beramiz. 83 milliondan kelishib beriladi. Ava. Do'stlar, ko'rdingizmi? Bundan kim arzondir dene Captiva. Bu qimmat turibdi, do'stlar. Ajoyib. Variantlari bo'ladi, to'g'rimi? Bor. Bo'ladi. Berginchanchi? Chiqadi bu. Kredit ham chiqadi bu. Ava. 12 million bilan. 12 million Hamma bilan. narsasi ichida. Ha. Dokument, оформление. Non choy ichida, короче. Hamma o'zi ichida. Ava. Bu nechanchi yil? 12 yil. 2012 yil. Ena mashina, do'stlar. Bam zo'r bahada, xudo xohlasa. Свежий holatda turibdi, do'stlar. Hamma o'zi родной ekan buni. Ishlangan qisqasi, xudo xohlasa. Taxlab ko'p. Zanglar ishlanganmi? Ava. Zanglar ishlangan. Skid bo'lganda mashina. Yurganicha bo'ldi buni? 206 mı şimdi? 206 ming. Metan bor. Ava. Demir balon. Bo'ldi, izmay deb oladidan. Tabii tabii. Pollux. Allah'ın tadı bak. Pollux. Ava. Konditsioner yo'q chiqar? Konditsioner bor, lekin ishlamaydi. Ha. Eksport variant. Eksport varianti. Ha. H9 deb aytiladi. Yo'q, H9 emas. Bu emasmi? Yo'q. H9 emas. So'm Buni bo'ladigan yeri 34 million. 34 million. Berib Naq. beramiz 34 million naq bo'ladi, berib beramiz. Varianti? Varianti ozroq durayim bor, barteri yo'q lekin bunda. Bir ikki oy Bergincha yil bu? qarashamiz. Bu 2006. 2006. Ava. Ozroq mehr kerak ekan bunga, do'stlar. Bir qator taxlab bersangiz, ajoyib mashina bo'ladi bu. Sop-sori rangda. Metallari bor, motor remont bo'ldi. 362 ming yurgan, motor remont bo'lingan, metallari bor, chexollar yechilgan, podiklar, living qo'shilgan, hamma narsa, do'stlar. Ozroq bir zanglarni ishlab bersangizlar, oydi mashina bo'ladi, qoladi, yo'q, undan kamisi yo'q. Balonlarni almashtiramiz ekan ozroq yurib. Ava, bolalarni. Ozroq transporti bor. Shunga yarasha arzon qo'yibmiz, xudo xohlasa. Necha so'm endi bu? Buni bo'ladigan yeri 15 million 500 ming so'mga beramiz. 15 million olmadingizmi? Ava. Mana 15 Telefoni 15,5 million. Ava. Ena do'stlar. Bo'ladigan yer. Bo'ladigan yeri. Ava. Вообще, lekin bozorni portlatdi, lekin haqiqat. Varianti bo'ladimi endi buni? Bor, variant ham bor. 5 million berib turib qonla duramizmi? Duramiz. Ana, 5 million olmasangiz bo'ladi, do'stlar. Qonla bo'lib beraverasiz. Telefon nomerini aytaylik endi. 94 bilan 906 00 92. Telegram, WhatsApp bor. Bor, hamma narsa bor shunda. Avtosavdo 333 da bo'ladi mashinalar. Ha, do'stlar. Так, nechanchi yil bu? Assalomu alaykum. 13 yil. 2000-chi? 2013. 13-yil. Yana do'stlar. 150 59 ming, 159 ming yurgan ekan. Maşallah, to'y boshlandi yonda yana. Kelaverasiz. Так, краска lar nechi buni? Kraskalar azroq bor. Ozroq bor, ha? Kapotda. Ichini o'tmayapmi? Yo'q. Ichini o'tmayapti. Metallari bor. Metani bor. Metani bor. Necha so'm endi buni puli? Klapon tuzilgan. 85 bo'lsa beraman. 85 millionga kelishib beriladi. Varianti Variantlar bor-ku, kelaversin. bo'ladi. Ang telefon nomer? 97 354 41 54. Bo'ldi, aloqa chiqarasiz. Qaysi yilda bu mashinangiz? Yılı necha buni? 1999 yil. Tiko so'raganlar yana Tiko. Oppoqindan. 5 kursmi? 5 kurs. Yurganicha bo'ldi? 280. 283 ming yopti ha. Ishlab turibdi ang пробег lar hammasi. Родной o'ziniki deydi. Краска lari nechi mana? Asfalt bo'lgan. Ular yo'q. Propandami, benzindami? Ya benzinda. Benzinda. Hech narsa yemaydi o'zi bular. Motor remont qilingan ang? Ha, bir yil bo'ladi. Bir yil bo'ldi remont qilingan. Turgan mashina garajga kirib turadi bu. Necha so'm aytamizmi? 21 deb tur. 21 million kelishiladi. Kelishiladi. Varianti Naqd. Naqd oladi faqat. Telefon nomer? 97 dan 660 04 84. Bo'ldi, aloqa chiqaverasiz do'stlar. 2015 Spark. Yine monitorlari bor do'stlar. Shumki signalizatsiya, hamma narsa qo'yilgan. O'zi ikkinchi pozitsiya, to'g'rimi? Ikkinchi pozitsiya. Mashina краска si nechmi? 15% bor. 15% bor, ha? Mashin remont qilinganmi? Klapan ochildimi? Ochildi, ha? Motor ham remont qilingan. Motor remont etilmagan, klapani tuzilgan. Necha so'm? 70 dan qaytib kelib beriladi. Varianti? Variant shu iloji bo'lsa naqd. Faqat naqd bo'ladi. Telefon nomer? 97 bilan 651 01 96. Bo'ldi, chiqarasiz. Hozir olamiz hozir. Nexia 3 nechinchi yil? 2020. 2022, ha? 2022. Avtomat korobka do'stlar. Yurgani necha bo'ldi buni? 60 ming oldi, ha? Ha, 70 ming oldi. Cho'ka свет da. Nomeriga qarang, 1 2 3. Papasi deydi-ku nomerlarni. Saka diskada o'zini bosilgan. Klapon slapon tuzilgan bo'ldimi? Yo'q, ochilmadi hech. Hali hech narsa ochilmadi, ha? Краска lar? Yerda ozgina kirib narsa bor. Пятно si bormi? Havo. Пятно bor. Ichini o'tmagan. Yo'q, краска bor, краска bor. Necha so'm? Ichkari родной. 127. 127 kelishiladi. Havo. Varianti? Variant naqd pul. Faqat naqd bo'ladi. Telefon nomer? 99 542 13 16. Bo'ldi, aloqa chiqaverasiz. Damoz nechanchi yil bu? Assalomu alaykum. Barmi? 22 22 yil, kuzov техпаспорт 23. He. Kuzov 22 mi? Ya 23 mi kuzov? Ha, техпаспорт 22, eng? Техпаспорт 22, kuzov 23. Ya'ni 22 ni dekabrinda chiqqan. Ha, dekabrda chiqqan. Metallari bor, eng? Benzinmi? Benzin. Краска si nechi uni? Родной. Yurgani necha dedim? Так, 27 ming dedim. 90 milliondan qaytiladimi? Qaytiladan durib ham beramiz. Durg'andan nechasini berib qandiramiz? Bir yarisini bersa, yarisini 2-3 oy tursam egada. 2-3 oy, 2-3 oy kamlik etadi-ku. Ha, bo'ladi, 7-8 oy. Kelishaveramiz. Ha? Yo'q, 7-8 oy. Dimon bir yil. Kelishaveramiz. Ustunda kelacağım. Egadan, ha, o'zingiz olsizlar. O'zim oldim. Xohlasa доверенность berasiz. Xohlasa доверенность. Telefon nomeri necha? 99lik 452 05 67. Nerni mashina? 4 yil. 4 yilni mashina. Aloqa chiqaverasiz do'stlar. Bumi? Damas. Bu yana birdan, yana. Damas yo'q deysizlar, yana Damas. Mashin bozorida Damas ko'p. Ishlaylik ekan bu. Necha yurdi bu? Yılı necha? Yılı kuzugu yana 520. Hı, Kuzov 25 bo'lib chiqqan do'stlar. Damazdan 25 chiqdimi shunda? Nerede gösteradi u narsani? Kuzovni? Shundami? Hı, ana. Yana ishonmaganlar uchun do'stlar, yana. 2025 kuzov. Ya'ni 24 dekabrda chiqqan do'stlar. Ya lechnicha yurmaydi. Bejinda-ku. Lechnicha qo'yilmadi. Nomer alindimi? Shotda hali, shot spravka. Bitta so'm aytamizmi? 90 million beradi. 90 milliondan qaytiladi. Varianti? Yo'q. Avtokredit, barter. Barter ne? Yo'q. Avtokreditda bo'ladi. Telefon nomericha? 88 048 33 44. Bo'ldi, aloqa chiqarasiz. Nechanchi yil bu Nexia 1? 2007. Sonsmi? 1.5. Простой. Rul gidro. Так, yurgani 114 ming bo'ldi. Halol o'zini yurgani qo'ying. Lenin полик чехол hamma narsa bor do'stlar. Metan benzinda. Yana. Nexia 1 do'stlar. Краска lar nechik? Краска родной. Родной mi? Bir tomchi yo'q. Ozgina mana jang yerlar ishladi. Zang yerlar ishlandi. Ustoga ko'rsatib olaveramiz, a? Motorni ochaymi? Oching. Ichida nima bor ekan? 55 ming. 55 million. Nechanchi? 2007 yil. 55 milliondan qaytiladi, a? 55 million aytiladi, qaytib kelishib beriladi. Varianti bo'ladimi boshqa? Yetmaganda ozroq qarashib turamiz. Barter ne? Yo'q, barter. Barter bo'lmaydi. Yetmaganda qarashamiz. Telefon nomer? Telefon nomeri 90 dan 590 27 77. Bo'ldi, aloqasi ko'rasiz. Assalomu alaykum. Nechanchi yil? 2019. Yana mexanik коробка do'stlar. Ikkinchi pozitsiya. Чехол lar родной, linen to'shalgan, полик tashalgan. Краска si? Краска bitta bor. Orqa eshikda bor, ang? Necha yurdi mashina? 162 ming. 162 ming yurdi. Metan, bo'sh balon. Metan bo'sh balonlar bosilgan, стакодиска qo'yilgan, avtomat коробка ni стакодиска si qo'yilgan do'stlar. 15 million bilan chiqadi ekan. Kredit ham beramiz, ang? 15 million bilan. Oyina necha so'm to'laymiz keyin? 3 milliondan to'g'ri keladi. 3 milliondan keladi, to'g'ri. Telefon nomer? Telefon nomeri 90 dan 590 27 77. Aloqa chiqarasiz. Damas nechanchi yil bu? 2018. Bugun mashin bozorida Damas ko'p tushgan do'stlar. Ko'pchilik so'rab yuradi, Damas tushirmaysiz, Damas. Ne Damas yurganicha bo'ldi? 66 ming bo'ldi. Metallari bor. Чехол полик tashalgan. Linin ham to'shalgan do'stlar. Краска si nechmi? Yo'q, ang? Puli necha so'm? 70 milliondan kelishiladi. Varianti bo'ladimi? Nechik variant bo'ladi? Barter договор bo'ladi. Ang, telefon nomer? 97 358 43 44. Bo'ldi, aloqa chiqarasiz. Matiz nechanchi yil bu? 2012 yil. Yana Matiz. Так, yurgani 152 ming bo'ldi. Metallari bor, linin полик чехол to'shalgan. Ikkinchi pozitsiyami? Ne? Navadi? Polyux deb aytildi. Ha, ikkinchi pozitsiya debman. O to'g'risi ikkinchi pozitsiya. Haqiqat ikkinchi pozitsiya lekin. To'g'ri aytibman. Краска si nechik? Zang ishlangan. Zang ishlangan. Motor remont qilingan. Обкатка da hali. Обкатка da hali chiqmadi. Necha so'm? 40 so'm aytamiz. 40 milliondan kelishiladi. Varianti Duramiz, telefonda gaplashaveramiz. Ustunda kelishiladi. Telefon nomer? 97 358 32 32. Bo'ldi. Telefon qilasiz, bu mashinam bor. Uchinchi pozitsiyam bor. Bersang, Yo'q. Lyuks konditsioner. Buni ham ko'rsatamiz, yaxshi bor. 3 поршень lyuks konditsioner deb aytiladi do'stlar. 127 ming yurgan. Konditsionerlari bor. Oldingi стеклоподъёмник pultda bo'ladi, арканка ручной da do'stlar. И konditsioneri bor ekan, ishlab turibdi ekan do'stlar. Краска si nechik buni? Toza. Tekshirtirib olaveradi. Puli? Bu 35 so'm. Nechanchi yilda deysiz? 2010. Shundan beri краска urilmadimi? Yo'q. Umuman. Yo'q. Ko'rsatib olaveradi, Ha. Telefon nomer? 97 349 97 77. Bo'ldi, aloqasi ko'rasiz. 2015 yil Nexia 2. Do'stlar, ayni. Metallari bor. 187 197 tuttu. 190 ming yurgan. Motorlar açılmagan. Motor remont qilinmagan hali, ang? Краска si? Izinga kiril bor shunda. Ha, u yaqindami? Yüzünde bu. Yana do'stlar. Eshik крыло bor, eshik крыло краска bor ekan. Kapotning yuzunda bor. Kapotning yuzunda. Aha. Hamma o'z detallari родной boshqasi. Necha so'm? Bu 60 million kelishim. 60 milliondan kelishiladi. Varianti? Variant qo'yib berar, bank, sank hammasi. Bo'lib berayam, hammasi договор ga ketaveradi. Xohlasa bank, xohlasa договор. Zavod Xohlasa barter. bo'laveradi. Telefon nomericha? 97 787 85 60. Bo'ldi, aloqasi chiqaverasiz. Do'stlar, shunday videolarimizga kelamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasiz.